Assalomu alaykum hammaga. Mana bir мост presslarimiz tayyor bo'ldi. Bugun число 26 aprel 2025 yil. Mana bitta мост presslarimiz tayyor bo'ldi. Adres Samarqand, Jomboy. Bu yoqdan kelishin Unzot Manzotni o'tgandan katta trassani ustida bu yoqqa o'tib ketsangizlar, Toshkentga o'tasizlar. Размер iga keladigan bo'lsak, 1.40 ga 2.40 швеллер da yasab berdik Damas avtomobilga. Orqalari mana bunaqa qilib Damas silindrlarini qo'yib taxlab berganmiz, chiroyli qilib. Решётка lar olinib qo'yiladigan Damas balon, Damas рассол qilib berganmiz. Запаска si bilan bir bo'lib ketaveradi. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, bemalol заказ qilaverasizlar. Mana taglari амортизатор, рассол bo'ladi. Мощный qilib, chiroyli qilib taxlab berganmiz. 1.40 ga 2.40. Mana bu yerda yoq замок lar bilan qo'yib berganmiz. Парковка установка larni ham qilib berdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, adres Samarqand, Jomboyda. Buni narxiga keladigan bo'lsak, hamma narsasi bilan 10 million so'm qilib berdik. 1.40 ga 2.40. Парковка установка lari, aravani chiroyli qilib, o'zlari aytgandek qilib yasab berdik. Damas рассол, Damas balon. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, Samarqand, Jomboyda. Aksiya, скидка lar qilib beryapmiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Chiroyli qilib taxlab beramiz. Mana. Мост ni.